Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana taksi xizmatlari O'zbekistonning 12 ta viloyatiga Chevrolet Captiva'miz. Mana, aka ukalar, jaydari anjanliklar keldi degan mana video qilyapmiz. Mana, aka ukalar, tanish bilishlarga uzatib jo'natib yuboraverasizlar. Mana Moskvada только что hozir akamiz keldi. Kvartiraga kirib dam oladi. Mana bunaqa mashinalardan навал bizda. YouTube tarmog'ida ham har xil videolar, shu bizni mashinalarimizni o'g'irlashib, videolarimizni o'g'irlashib qo'yishyapti, ogoh bo'lasizlar. Ishonchli nomerlarni faqat biz shu YouTube kanalimizga qo'yamiz. Aka ukalar, biz bilan bog'lanib, behijolat bog'lanaverasizlar. O'zbekistonni 12 ta viloyatiga pochta xizmatlari ham bor. Четкий, mana aloqaga chiqaverasizlar. Mana четкий, идеальный состояния dagi mashinalarimiz. Mana shopir akamizcha tortinyapti, ko'rsatmay qo'yaver deyapti. Pochtalar ham olinaveradi, to'g'rimi, aka? Ha, olaman. Mana aloqaga chiqaverasizlar. Bo'pti, aka, yaxshi dam oling, damni oling kvartiraga kirib. Mana chiqilaveradi, aka ukalar, ogoh bo'linglar. Ishonchli nomerlar ekranda bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Mana Captivamiz shay holatda 8000, 9000 rubl atrofida, чтобы dokumentinglar bo'lsa, aka ukalar. Mana metro Kotelnikidamiz. Mana Captivamiz уже chiqib ketyapti, hozir kvartiraga kirib dam oladi, aka ukalar. Yomg'ir yog'ib yotibdi. Mana золотой koronadan qarzi bor, загран pasportini yo'qotganlar ham behijolat biz bilan обращаться qilib bog'lanaverasizlar. Shuncha mehnatga bittadan layk turinglar.